assalomu alaykum aziz yurtdoshlar muhtaram teletomoshabinlar assalomu alaykum ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari xush kelibsizlar ko'rsatuvimizni boshidayoq dasturni tashkillashtirishda ijodiy jamoamizga yaqindan yordam bergan viloyat oila va xotin qizlar boshqarmasiga minnatdorchilik bildiramiz azizlar juda ham bir chiroyli tilak bor baxt qo'rg'onlarimiz oilalarimiz hamisha mustahkam bo'lsin ming afsuski bugungi mavzuimiz ham ko'ngillarimizni doim xijil qilib turgan holat ya'ni oilaviy ajrimlarning ko'payib borayotgani haqida aziz tele teletomoshabinlar qadrli ishtirokchilar men ko'rsatuvni rejalashtirayotganda ma'lum bir hujjatlar bilan tanishdim va sizlarga ham o'qib bermoqchiman demak joriy yil boshidan buyon viloyatimizda oilaviy ajrimlar sabablari o'rganilganda ellik uch foiz demak oilaviy kelishmovchilik sabab bo'lib oilalar ajralishyapti ekan demak farzandsizlik sabab o'n besh foizni tashkil etyapti uzoq vaqt birga yashamaslik ham bir olti foizni tashkil etyapti ichkilik giyohvandlik ham e'tibor qilinglar demak o'n sakkiz foizni tashkil etyapti va moddiy qiyinchilik ham besh foizni tashkil etyapti va boshqa shunga o'xshagan sabablar umumiy o'n besh foizni tashkil etyapti agar diqqat qilgan bo'lsangiz eng ko'p foizni oilaviy kelishmovchiliklar ellik uch foiz demak yarmidan ham ko'prog'ini oilaviy kelishmovchiliklar tashkil etyapti men bugungi ko'rsatuvimizga mana faollar mutasaddilar kelishgan aynan mana shu oilaviy kelishmovchiliklar nimalardan iborat bo'lyapti va aynan mana shu holatlarni oldini olish uchun umuman oilaviy kelishmovchiliklarni butunlay bartaraf qilish uchun biz mutasaddilar faollar nimalar qanday ishlar amalga oshirishimiz kerak ajrimni oldini olish uchun avvalambor biz xotin qizlar hududda mana hozir prezidentimiz tomonidan ayollar faollari mana hozir tashkil qilingan shular bilan hamkorlikda bundan tashqari mana tuman otinoylarimiz bor <laughs> bularga qo'shib ibratli ayollarimizdan <laughs> xonadonlarimizdan undan tashqari faol ayollarimizdan qo'yib uchtadan otinoyi boshchiligida qo'yib har kungi qabul o'rnatdi. chunki bu har <laughs> kungi qabulda haqiqatda ayollarimizdan arizalar tushsa yoki ajrimlar bo'yicha keladigan bo'lsak shu joyni o'zida bartaraf qilishlini ko'rib chiqyapmiz bundan tashqari biz ichki ishlar bilan hamda e, fuqarolik sudi bilan hamkorlikda ishlayapmiz buni oldini olish uchun uylarga joylarga boryapmiz bundan tashqari haqiqatdan ikkita oilani yarashtirish uchun alohida alohida kelin kuyovlar bilan ham alohida e, gaplashib olganimiz ham juda yam katta effekt beryapti chunki uchinchi e, darajali shaxslarni da ajrashuvi bo'yicha ko'proq ajrimlar bo'lyapti buni oldini olish uchun biz alohida ota onalar bilan suhbat qilyapmiz bundan tashqari kelin kuyovlar bilan yana bundan tashqari biz juma kunini oila kuni deb e'lon qilganmizda har juma sektorlarda oila kunini ichki ishlar bilan hamkorlikda hamda otin oyilar bilan birgalikda yosh oilalarni bundan tashqari eng ibratli oilalarni и e ajrim yoqasida turganlarni olib kelib shu yerda yarashtiruvlar bo'lganligi bu, bu yosh kelin kuyovlarimizga saboq bo'lyapti shuning uchun eng hammani ibra... ko'z o'ngida demak hammani ko'z o'ngida tashkil qilyapmiz bunga uh, har bir sektorda tashkil qilganmiz qaysi sektorga bo'lsa, shu sektorda rahbari keladi birgalikda hamkorlikda ish olib boryapmiz eng asosiy biz yoshlarga o'rnak qilib ko'rsatyapmiz ajrimda olish uchun opa oilaviy kelishmovchilikka yana bir to'xtaling nimalardan iborat bo'lyapti ko'proq oilaviy kelishmovchilik asosan ko'proq uchinchi shaxs ajralishdi qaynonalarimiz yoki qaynsingillar qayn opalar bundan tashqari yana misolan uchta farzandi bo'lib kelin uchta kelin olgan bo'lsa eng asosiy muammo kelib chiqayotgani ham uy joy masalasi ham shuning <laughs> uchun biz bu narsani iloji boricha ichiga kirib o'rganib bularda targ'ibot ishlarini olib boryapmiz misoldan biz taklif kirganimizda uy joylar o'rganganimizda xonadonida 12 sotik bo'lishi mumkin shu ota onalarimiz bilan gaplashib hozirgi kunda ikki sotixga ham uy solib chiroyli yashayotganlarni tushuntirib o'tyapmiz buni ko'pchilik ota onalar tushungan holda farzandlariga shu bo'lib berishni ham o'ylab ko'rishyapti o'n <laughs> <Şundan>, ikki <laughs> sotik juda katta joy juda katta chunki hozirgi kunda 2 sotik chiroyli uylarimiz ham tushyapti shuni targ'ibot qilyapmiz hozirgi kunda tadbir o'tkizadigan bo'lsak har bir joyga borib hududlarga borib ayollarni eng ajrim nimasiga kelgan bekorchilikdan ham chunki ayollarimiz haligi uyda ishini qilmaydi yoki uyni nimasini bajarmaydida bular chiqib ko'chaga chiqib bittasidan bittasi gaplashib shu bilan ham kelib ajrimlar kelib chiqyapti mana hozirgi kunda biz shunaqa nima qilyapmiz hozir terkitajmiz bor ellitani mm -hmm. mana hozir joylaymiz deb o'ttiz yettita de faolimizga aytganmiz hozirgi kunda shuni harakatidamiz bu yerda faqat endi haligi ayollarimiznaham emasda erkaklarimizni ham aytib o'tish kerak chunki naqli bor kelining yomon bo'lsa o'g'lingdan ko'r degan chunki o'g'il bolalarimiz shu uylangan paytda olgandan keyin qizlarimizga o'zini siri bilan o'zini haligi ota onani taroziga ikki tomondan teng qo'yib agar olib boradigan bo'lsa ajrimlar kamroq bo'lsa kerak deb bilaman kenja qizim uzatganimga ham besh yildan oshgan bo'lsa bu ikkita farzandli kichkina qizim qolgan hamma qizlarimdan farzandlik eng meni quvonadigan joyim yana beshalta qizim ham oliy ma'lumotli yaxshi joylarda ishlashadi va quvonch bilan ki hamma qizlarim eng yaxshi joylarga kelim bo'lishdi bu yerda mana juda ko'p holatda kuyovni onas onasiga ko'p narsa bog'liq va kelinning onasi ko'p narsa bog'liq deb o'ylayman mana ayollarga bog'lida albatta albatta shunday holat bo'ladiki mana xohlasak tan olsak olmasak agar kuyov ozginagina uh, ko'ngli bo'lib qizda qisman uh, ko'ngli bo'lmagan holatda ham o'zini onasi tomonidan ana shu kelinni yaxshi xislatlari gapiraversa, aytilaversa haligi kuyov yigitni mehr muhabbati yanada oshadi qizga kelinga nisbatan yoki bo'lmasa agar kuyov ming o'zi yoqtirib olgan bilan ham onasi tomonidan qayta qayta uni kamchiliklari berilsa uni mehri ancha so'nib qolishi ham mumkin va shu jumla shu qatorda yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki hurmatli qizlarning onalariga men aytar gapim bor edi albatta qizlarning onalari qizini hayotini hayot bo'lib ketsin desa shu tushgan joyi iloji boricha qizni itarish kerak endi yani onam rahmatlida bir gapi bor edi yangi turmushga chiqayotgan paytimda shunday degandi qizim hech qachon bizga turmush o'rtog'ing yoki qaynona qaynotang haqida yomon gapni olib kelmagin sen hozir yomon gapni olib kelasan lekin qaysidir kundan keyin yaxshi bo'lib ketasan bizni ko'nglimizda shu yomon hislatlardan dog' qoladi biz ularni yomon ko'rib qolishimiz mumkin degan edi shuning uchun ham iloji boricha qizlarning onalari qizlaringiz albatta qizlaringizni ko'zidan bilasiz qizlaringiz kelyapti uyga qandaydir ko'zida dard mung yoki iztirob sizga nimadir aytmoqchi shu paytda albatta haligi ayol kishini makri qirq tuyaga yuk degan gap bor bu makrlarimizni yaxshilikka ishlatib shu joyda biz hali qizimiz og'zini ochmasdan turib o'sha kuyovimizga nisbatan yoki bo'lmasam qaynota qaynotasiga nisbatan eshitgan yaxshi gaplarimiz yoki o'zimizdan qo'shib chatib bo'lsada yaxshi tomonlarni yaxshi hislatlarni gapirsak o'sha qizimiz o'sha olib kelayotgan iztirobni bizga gapiraolmay kelsa shu bizni yutug'imiz shu oilani kelishmovchilikni oldini olish oilani tiklanib hmm. qolishga asosiy sabab bo'ladigan narsalardan biri deb o'ylayman men ko'nglimiz eshitgisi kelsa ham a albatta quloq solmaymiz unga qotiramiz ko'nglimizga quloq solmasligimiz kerak farzandimizni oilasini oila bo'lib ketish uchun albatta biz ancha munchadan narsadan voz kechib kerak bo'lsa mehrimizni ham ozgina narx qilib turishimiz kerak kelajakni o'ylashimiz kerak qizlarimizni baxtli taxtini shularni kelajakda yaxshi insonlar bo'lishini xalqqa vataniga xizmat qiladigan ota onasiga mehribon farzandlarini yaxshi ruhda tarbiyalaydigan insonlar bo'lishi uchun biz mehrimiznichi nari qilib turishimiz kerak chunki narigi oilaga ko'nikib olguncha ularni urf odatiga udumiga ko'nib olguncha albatta biz u tomonni yohlab o'zimiz tomonda ozgina salbiy tomonlarini uh, ko'rsatib turishimiz kerak shunday qilishimiz kerakki hattoki tasavvur o'zi uni misolida ham qo'shnini misolida qarindoshini misolida palonchi uyga keldi lekin o'zini oilasi qayerdagiu bu yerda o'tirgan kelinlarni oldida o'tirishi akalarni oldida o'tirishi otani oldida mirzam bo'lib o'tirishi qanchalik qiyin ekanligini qizni ko'z oldiga keltirib qo'yishimiz kerak edi demakki bu yerda uchinchi shaxsni aralashuvi deganimizda albatta ayniqsa kuyovning onasi va kelinning onasi bir tan bir jon bo'lib shu oilani oila qilib ketishga kamarbasta bo'lishi kerak avvalo farzandlarga tarbiyani to'g'ri berishimiz kerak va albatta bularni turmushga uzatganimizda yoki uylaganimizda ularni ham ozgina o'z holiga qo'yishimiz kerak va albatta iloji boricha kuyov tomonni ham kelin tomonni ham yaxshi tomonini qizimizga va shu o'g'limizga gapirsak gapirsak faqat yaxshilik qoladi lekin mana diniy ulamolarimiz tomonidan bir narsa aytilyaptida hattoki shu qiz uh, bilan yashasang shu kelin bilan yashasang biz seni oq qilamiz biz sendan rozi emasmiz degan gap ham bizni diniy tomonimizda o'tmas ekan mana uh, mahalla faoli uh, sifatida juda ko'p shu kelishmovchilikka aralashib turaman yaqindagina bir uh, mahallamizda shunaqa holat bo'ldi shu kelin bilan uh, ikkov ajrashgan o'rtada bitta farzand bor shu ta'sirlanasizda kuyov kelyapti endi yani kuyov uylanib bo'lgan shariy nikoh bilan uylangan уже uh, farzandli bo'lgan lekin kelyapti ham narigi farzanddan xabar olgani kelyapdi u qizga ham turmushga berish arafasida shu aytyapti shu kuyov aytyaptiki agar menga aytyapti opa agar men o'n marta dunyoga kelsam ge yani o'n marta shu qizga uylanardim deyapti qarang uni ko'nglida shu qizga nisbatan birinchi turmush o'rtog'iga nisbatan shuncha mehri muhabbat yotibdi lekin onasini ayrim o'ylab balkim o'ylamasdan balkim u tomonni ham to'g'ri tomonlari bordir qilingan xatti harakati bilan bu bola endi baribir keyingi oilasiga birinchisigachalik ko'ngil qo'ya olmayaptida qarang o'n marta dunyoga kelsam o'n marta yana shu birinchi turmushimga uylanardim vaholanki u paytda qizni уже turmushga berishayotgan payti bo'lyapti biz albatta uchinchi shaxs deb aytayapmiz qaynona deb atayapmiz biz qaynona deganda faqat ona kuyovni onasini tushunamizda bu qaynona qizni onasi ham kuyovga qaynona bo'ladi demak o'sha qaynonalarimiz siz aytmana eng arzon narsa shu mehrni bersa qaynona keliniga qaynona kuyoviga o'sha mehrni bersa o'sha o'g'illar qatori qiz qatori mehr ko'radigan bo'lsa albatta o'sha eshikdan u chiqib ketmaydi mehr topgan joyga talpinadi har bir inson demak o'sha arzi biz uchun arzon bo'lgan mehrni beradigan bo'lsak albatta oilalarda kelishmovchilik ro'yobga chiqmaydi bu kelishmovchilar negizini har bir inson ajrim bilan baholaydi yo'q bu kelishmov ajrim emas murosa keltirib yo'qotish bizni vazifalarimiz hisoblanadi albatta bugun biz oilalarda mahallalarda ishlayapmiz hamkorlar bilan birga ishlayapmiz lekin tashkilotlarimizda korxonalarimizda o'sha oilalar bor biz bugun o'sha tashkilotlarimizdagi korxonalarimizdagi boshlanan tashkilotlarimizni rivojlantira olsak ular ishlay oladigan bo'lsak o'sha oilalarimizni yanaham mustahkam qilishga kelishmovchilikni oldini olgan bo'lamiz chunki ishga borganimizda suhbatlashganimizda kimnidir maqtaymiz kimnidir holati yaxshi emas o'shani fikrlab turib demak xudoga shukur meni xo'jayinim undan yaxshi qaynonam undan yaxshi ishga borib tursam so'ksa ham keyin ovqatlari qiladi bolamga qarab turadi degan narsa bilan fikri o'zgaradi demak jamoalarda ham osha korxonalarda ham xotin qizlarimiznian ishlaydigan o'sha <laughs> boshlang'ichlarimiz yani faoliyatini yana ham rivojlantirishimiz kerak ular bilan ham alohida ishlashimiz kerak deb o'ylayman albatta oilaviy kelishmovchilik bugun viloyatda emas tumanlarda ham ozma oshganda albatta bugun oila va xotin qizlar bo'limlari hamkor tashkilotlari bilan birgalikda mana shu muammolarni hal qilish uchun chora tadbirlar belgilab olyapti mahallalarda tashkilotlarda korxonalarda targ'ibot ishlarini ham olib borilyapti o'sha oila tinch bo'lsa oila mustahkam bo'lsa ishimiz ham unumlik bo'ladi doim onalar duo qiladi oila xotirjamligi tana sifatli deb aytadida o'sha oiladagi xotirjamlik kelho bartaraf bo'lsa ishlarimiz ham unum bo'ladi yana shu o'rinda bitta narsani aytib o'tib ketishim kerakda mana hozirgi kunda haqiqatdan ish jarayonida shunaqa bo'lyaptiki yangi turmush qurganda ikki oyda ajrashaman deyapti chunki men aziz ota onalarga aytardim suvchi bo'lib borayotganda o'rganib borib bir umrlik savdoda bu shuning uchun bir oy ikki oyda ajrashib ketmasligini bularni oldini olishligini borayotganda o'ylab surishtirib ayniqsa tibbiy ko'rikdan o'tishlarini to'liq tavsiya qilardim hozirgi kunda mana tibbiy ko'rikdan o'tmagan manaqa kasal yonimizga kelyapti shuning uchun men bulardan iltimos qilaman ayniqsa sog'liqni saqlashdan ham bularni hammasi haqiqiy qilib tibbiy ko'rikdan o'tishi kerak keyin ota onalar bir birini ko'rib surishtirib qudachilik minichilik bo'ladi bir birini bilib keyin olishini tilab qolardim chunki ajrim juda yam ko'p yoshlar o'rtasida keyin bunda qizlarimizga ham yana tilak aytgan bo'lar edim to'g'ri biz hozirgi kunda ko'rayotganimizda qizlarimiz shoshilibroq yashamayman deb aytishib o'tiribdi to'g'ri bu erkalik deb bilaman shuning uchun qizlarimizga ham aytaman turmush bu ə, bir umrli oila oila muqaddas buni saqlab qolish kerakligini iltimos qilib aytar edim viloyat bo'yicha ajrimlar mana shu besh oyligini mahallalar kesimida tahlil etilganda demak sakkiz yuz sakson yettita mahallamiz bo'lsa ikki yuz o'nta mahallada kamayibdi mana shu besh oy mobaynida e'tibor <laughs> qilasizlar eng ko'p ajralish qayd etilgan mahallalar andijon shahridagi sadoqat mahallasi xo'sh demak o'tgan yilda 3 ta bo'lgan ekan mana bu yil 5 ta bo'libdi oyiga bitadan to'g'ri kelyapti ekan andijon tumanidagi sanoat mahallasi xonobod shahridagi bunyodkor mahallasi asaka tumanidagi bobur bular ham tengma teng oshyapti -teng ekan hozir o'qigan mahallalarim jalaquduq tumanidagi qorayantoq mahallasi izboskan tumanidagi tuyachi mahallasi buloqboshi tumanidagi qaqir mahallasi bo'ston tumanidagi bo'ston mahallasi ta bo'libdi bo'ston mahallasida o'tgan 3 ta ekan demak tengma teng oshdi marhamat tumanidagi uaysi mahallasi beshta xo'jaobod tumanidagi xo'jaobodilar bora muhtaram sudyamiz xo'jaobodda ham demak yaxshigina o'tgan yili ikkita holat hozir beshta holat demak qani di o'qimasam bularni demak bizni bugungi ko'rsatuvimizda bevosita o'sha tuman oila va xotin qizlar bo'limi bilan birgalikda ishlayotgan mahalla raislarini aynan xotin qizlar bo'yicha o'rinbosarlari ham bor a vakillari bor marhamat so'z sizlarga gender tenglikni ayollarimiz to'g'ri qabul qilmayapti prezidentimiz tomonidan ayollarga qanchalik sharoit ko'p yaratayotgan bo'lsa ayollarimiz shukrona keltirmayapmiz o'zimiz ayol kishimiz lekin ayollarni qoralashim noto'g'ridir balkim hozirgi ajralishlarda men ko'p e, kuzatganimda oliy ma'lumotlilardan ham bo'lib qolyapti oyligi bor oyligi bor bolasini boqib adi oyligini o'zi ishlatishga huquqi ustunlik qiladi oyligini ishlab kelib kimgadir bergisi kelmaydi ko'p muammolar oylikdan kelib chiqadi juda kam o'ylasha juda yam kam o'ylov he. ha hech kim o'ylamagan holatlarda bo'lib qolyaptiki men oyligim bor boqib olaman bularni tarbiya qilish uchun oilasiga kirib qayn qaynotalar bilan suhbatlashganimizda oilik mojarosi kelib chiqyapti endi biz buni ajrimni boshqa odamlarga qanaqa qilib palonchini kelini ajralib ketdi deyish bu biz uchun uyat endi ham o'qituvchi bo'lsa oldini olish uchun biz qizlarimizni yoshlikdan tarbiya qilishimiz kerak meni o'zimni qo'yilgan rejam yana qo'shimcha rejam men maktabda faoliyat ko'rsatganman yigirma yil bu yil xotin qizlar faolligiga o'tdim meni birinchi qiladigan rejam maktabda mana hammamizga ma'lum bir xil forma qilingan maktabda o'quvchilar uchun tenglik uchun lekin shunaqa onalar bor bozorga borib albatta mm -hmm. bitta joyi boshqachasini istashadi yo bitta tugmasi yiltirog'ini istaydi yoki kaltasini istaydi aslida razmerigacha ko'rsatilib qo'yilgan shundan qizlar birovga xo'p demaslikni o'rganadi oyog'imiz cho'qqa tekkanda cho'g'ni bosib oldik deyapmiz lekin avvaldan cho'g'ni bosmaslik uchun cho'g'ni qilmaslik uchun kurashishimiz kerak men eng kuykadigan narsam ota onalar majlisida doim aytaman men qizing kaltak kiyyaptimi kaltak kiyish mumkindir lekin maktabga qo'yilgan formaga qiz bolaga xo'p deyishni işte o'rgatish kerak bo'ysunishni o'rgatishimiz kerak ertaga bu katta fojialar olib keladi katta fojiani shundan kelib chiqyapti birovga xo'p demaslik opa qiziniz to'rtlik yupka kiyyapti bu formada mumkin emas borda endi biz o'zimizni nizomimizda desak nima qilay bozorga borib shuni tanlab oldida deydi shundan oltinchi sinf yettinchi sinf qiz shuni tanlagandan keyin hayotga borganda birovni uyiga borganda birovga ayol kishimiz baribir ho'p deyishimiz kerakda xo'p demasa hech narsa o'zgarmaydi yana mana shu ajrimlarda ayollarimiz yashamayman deb oyoq tirab olishi ayol kishi jiccha past kelishni o'rgatamiz past kelishda yomon ma'noda emas ho'p deyishdi işte yashashga kurashuvchanlikka shukrona keltirishdi biz ayollarimizga alohida ishlaganda erini yomonlash emas sen shukur qilmayapsan ering bunaqa ekanu odamlarni eri anaqa deb biz ayollarimizni pastlatishga harakat qilishimiz kerak biz ayol kishimikanmiz e, uchib ketaverar ekanmiz pastni ko'rolmay qolar ekanmizda hozir qaynonalarni aybni hamma joyda qaynona deydi mana maktablarda ham qayerda sahna bo'lsa qaynona yomon obrazda biz buni salbiy obrazga aylantirib qo'yganmiz o'zimiz o'zimiz <laughs> salbiy hozir beshinchi sinf qizni ham qaynona desa qaynona uni fikrida yomon odam biz qaynonani ijobiy obrazga aylantirishimiz kerak sahna ko'rinishlarida teatrlarda qaynonani mehrini oshirishimiz kerak mehrli joylarini qo'yishimiz kerak men <laughs> yana sha yoshlikdan qaytaveramanda maktabga <laughs> reyd qilganimizda mana ichki ishlar profilaktika inspektorlari bilan reyd qilganmizda qizlardan ham telefon chiqadida <laughs> endi bizlar qishloq sharoitida bitta mahallada maktabga boramiz telefonga hojat yo'q mm -hmm. masalan moshinaga chiqib bormaydi qayerdasan deyishga hojat yo'q telefonlarni olib qo'yib onasi kelsa beramiz yoki uydan odam kelsa beramiz deb aytsak qizlarini ohlaydi voy men o'zim beruvdim men kasal edim og'rib qolsam chaqiraman deguandim deb onalar qizni aybini yashirishga maktabdan o'rgatyapti men mana shu qizlarni yolg'onchiligiga qaynqaynotasini ham yolg'on gapirib hayotini yolg'on bilan boshlashiga onalarni eng birinchi aybdor deb his qilaman mm -hmm. onalarni keyin so'kaman sizni hozir birov aybdor qilmayapti qizim tutmagin ko'rdingmi mumkin emasmi mumkin emas deb qizingizni o'rgatmadingiz deyman onalarni ham bir tomonlama yolg'onga qizini o'rgatyapti qizlar ham o'rgatyapti onasini tarafini olib qo'yishga yana bitta holat bo'ldi yaqinda mahallamizda telefon qilib qizlar onasini chaqirsa ona yetib boradida yetib borib urush bo'ladi mojaro bo'ladi qizi onasi bilan birga ketgandan keyin qaynota o'ylaydida sabab nima bo'ladi arzimagan narsa bo'lib chiqadi. arzimagan sababga endi onalar ham yetib boradi balkim yaxshi tomondan borar kuyovim urib qo'ymasin deb borsa hech qanaqa voqea bo'lmaydi Qaynata o'ylaydiki qudam o'zi kelib olib ketdi ayb bunda bo'ladi endi qaynasiga aytaman men onasiga siz nimaga bordingiz qizingizni uyiga telefon qilsangiz siz qaynasining nomerini olib opa qizingiz nima xafa bo'lyapti men bormayman chaqiryapti o'ziz kelishavering qizimni sizga berganman deb qo'ysa qaynona ham yebyubormaydi kelinni eng ko'p baribir onalarda oilaga tayyor qilishimiz kerak shularni chunki bularga ayniqsa qizlarimizga tushuntirish ishlari undan tashqari yigitlarimizga ham mana uylanmagan yosh bularga albatta targ'ibot qilib joylariga borib bular bilan gaplashib shu haligi turmushga tayyorlashimiz kerakda shundagina tushunib yetadi to'g'ri bu yerda qaynonalar ham yomon emas qaynona qachonki bu kelinni bir yil ikki yil boring besh yil o'n yilda kelinimiz tayyor bo'ladi ungacha ona bo'lib shunga yo'l yo'riq ham ko'rsatish kerak bo'ladida shuning uchun endi doim olib borilganda de qaynona degan joyga to'xtatiladi lekin qizlarimiz ham olish kerak chunki qarz ikki qo'ldan chiqadi hech qachon bir qo'ldan chiqmaydi shuning uchun faqat qaynonalar yaxshi tomondan agar kelinlarni olib qiz qilib olib shunga yo'l yo'rigni o'rgatib bu opasiligini tushuntirib bu qaynsingilligini tushuntirib bir birida agar oilada hurmat bo'lsa u oilada hech qachon janjal chiqmaydi ajrim ham bo'lmaydi kam bo'ladi mana hozir ichki ishlar bilan hamkorlikdamiz fuqarolik sudi mana hamkorlikda ham birinchi o'rinda biz oldindan uzoq yillar ishlab kelgan haligi hozir ibratli oilalar bo'lib qolgan xonadonlardan olib chiqib ular bilan birgalikda targ'ibot ishlarini olib borib xonadonlarga kirib joylarga borib shu yig'ilishlar qilib yok tadbirlar o'tkazib shu yerlarda joylarda muammolarni hal qilib ketsak menimcha ajrimlar ham kamiysa kerak hokimlarimiz qabul qiladi mana shanba kunlarda ham bir oyda mana har shanba qabul kuni hisoblanadi to'rtta sektor bo'lsa to'rtalas sektor aralashgan joylarda haqiqatdan muammolar kamayadi ajrimlar ham kamayadi haqiqatdan qabullar bo'lganda juda chiroyli effekt beryapti chunki hokimda için... boshqacha nima Shuning uchun hokimda og'zidan boshqaroq boshqacha chiqqanligi uchun yarashuvlar juda ko'p bo'lyapti haqiqatdan bularda effekt juda katta bitta qiz oilamni yarashtiraman deb keldi u qiz bitta maktabda psixolog bo'lib ishlaydi ekan turmush o'rtoqlari zavuch bo'lib ishlar <laughs> ekan keyin gaplashdik u qiz bilan gaplashdim kuyovini chaqirdim kuyovi oyog'im tirab oldi meni o'qigan, onamga bu qilgan qaysarlik qila. ta'limni rahbarini chaqirdim Mahalla otinoini chaqirib o'rtaga olib turib ta'limni rahbari orqali o'sha oilani yarashtirdikda hamkorlikda yarashtirdik chunki u ziyoli bo'la turib zavuch bo'lib ham direktor o'rin o'rinbosari jamoani yetaklovchi bir insonda bevosita taasvirladigan inson shuni o'sha lavozimidan ham kelib chiqib ham tushuntirish ishlarini olib bordik hozir u oila yarashib chiroyli yashayaptida sizni fikringizdan kelib chiqib aytmoqchiman albatta o'sha tashkilotning rahbarlari bilan birga ishlaydigan bo'lsak albatta bu narsaga nuqta qo'ya olamiz keyin mana men bir narsani hayot endi baribir hammamiz qiz uzatdik o'g'il uyladik nabiralar ko'rdik har rahbarimiz bugun hech kimga gap qaytarigan odam yoqmaydida o'sha qizlarimizni biyagi opani gapiga qo'shilgan holda chaqirganda labbe ish buyurganda xo'p bo'ladi xato qilib tushuntirganda de uzr degan gaplarni ishlatadigan bo'lsak albatta qaynalarimizga o'shanday kelin yoqadida qiz tarbiyalayotganimizda o'shalarni ham bir tepiga qo'shib beraylik chaqirganda de xo'p degin ish buyurganda de labbey degin xato qilganda uzr degin degan narsalar ko'proq qo'shib beradigan bo'lsak albatta ha seplariga qo'shib bersak albatta hayot biz mustahkamroq bo'ladi o'sha kelishmovchiliklar oldini olinadigan narsa bo'ladi bu meni taklifim aziz yurtdoshlar qadrli e, teletomoshabinlar hurmatli davramiz ishtirokchilari e, eng afsuski mana shu oilaviy kelishmovchiliklar natijasida qandaydir e, jinoyatlar sodir bo'layotgani ham sir emas va aynan e, biz o'rganganimizda juda e, ham ko'p jinoyatlarda e, mana voyaga yetmaganlar e, orasida jinoyatlar yuz bersa ularni surishtirilganda o'sha ota onalari ajrashgan bo'lib kelib chiqyapti demak hammasi bir biriga bog'liq qandaydir marhamat siz fikrlaringiz gulnoraxon mana o'ziz ko'rib turibsiz opa bu ko'rsatuvimiz mana ikkinchisi xudo xohlasa mana o'zingizga ma'lum o'tgan ko'rsatuvlarda ham bir qator chiroyli fikrlar bildirilgan bir qator bu bo'yicha masalan fuqarolarni fikrlarini ham bi shahar tumaniga borganda eshityapmiz hozirgi paytda haqiqatda mana yuqoridagi aytgan hurmatli opalarimiz to'g'ri aytdi birinchi navbatda tarbiya oiladan boshlanadi u o'g'ildir qizdir oilada tarbiya oladi ikkinchisi mahallada tarbiya oladi keyin maktabda ta'lim bo'ladi bu shunda haligi oldinlari mana e, aytilgandek bitta bolaga yetti mahalla ota ona degan hozirgi shu udumlarimiz ham ancha yo'qolib bormoqda mana hozir biz hisobotlarga qarasak o'rganish natijalarga qarasak mana shu turmush o'rtog'idan ajrashgan singillarimiz opalarimiz haqiqatan farzandlarini qarasangiz ular bir tomonlama agar ona tomonidan qatta gapirsa otani uyiga borib oladi ota tomonidan qatta gapirsa onani uyiga kela oladi tarbiya buzilyapti o'rtada tarbiya buzilyapti shuning natijasida mana shu voyaga yetmaganlar orasida jinoatchilik har xil yomon ya, salbiy holatlar bundan tashqari har xil masalan narkotik moddalarga ruji qo'yishlar kelib chiqyapti shuning uchun biz avvalambor mana shu hozir man to'g'ri aytishdi kelinlarni olayotganda o'g'illarni uylayotganda albatta ularni birinchi navbatda sog'ligiga e'tibor berishimiz kerak haqiqatdan agarda ona sog' bo'lsa sog'lom farzand dunyoga keladi mana mana shu bizni mana shu besh oy davomida mana shu bilasiz o'zizga ma'lum tazik zo'ravonlik hamda gender tenglik bo'yicha alohida qonun qabul qilingan ushbu qonunga asosan mana shu joriy <laughs> yilning 5 oyida biz 1.5 mingga nisbatan ayollarimizga <laughs> himoya orderlari berdik mana shu biz himoya orderi berishimiz natijasida masalan salkam 90% oilani ajrab ketishidan saqlab qoldik endi to'g'ri hamma oilani ham masalan hali saqlab qolish imkoniyati bo'lmayapti qachonki oilada xiyonat <laughs> bo'lsagina albatta har bitta oilada bittadan ikkita nafar farzandlar turibdi ularni kelajagi turibdi to'g'ri bizni ayollar qachonki aqlli o'zi yetuk fikrlaydigan bo'lsa oila buzilib ketishini biz shundagina oldini ola olamiz to'g'ri aytilyapti masalan uchinchi shaxs aralashuv deyapti bu yerda ayollarimiz ham sababchi bo'lyapti hozirgi paytda bizni ichki ishlar boshqarmasiga mana shu erkaklarimiz ham himoya orderi bering deb kelayotganlar bor sababini so'raganingizda i men nega xamir qilib non yopyoraman sen ham xamir qil nonni yop degan holatlar ham bo'lyapti hozir qonunga o'zgartirish kirish bo'yicha takliflar berilgan bu endi yuqorida bu ko'rib chiqilyapti natijasi tez kunlarda bo'ladi mana hozir men sizlarga misol tariqasida aytaman yaqinda mana 3-4 kun oldin biz mana o'tgan safar aytganman qo'shma dasturda viloyat hokimimiz taqsilagan. shu bo'yicha shahar tumanga boryapmiz dasturlarda targ'ibotlarni olib boryapmiz ayniqsa bizda mana shu ichki ishlar boshqarmasi targ'ibot avtobusi bor bunda masalan haligi hokimiyatdagi vakillarga mahallaga mana shu oila xotin qizlar boshqarmasiga juda katta minnatdorchilik bildiramiz ta, Bitti, guru, guru, yoki, bu yerda xalq ta'limi bor bitta guruh guruh bo'lib aynan anashu bizda jinoyat sodir beradigan yoki bo'lmasa mana shu jinoyat ortib ketgan yoki shu ajmi ortib ketgan mahallalarga -ke boriladi u yerda biz manzilli ishlaymiz faqat hamma oila emas manzilli manzilli ishlaganizda u yerda kelib chiqyapti holatlar nimadan kelib chiqayotgan sabablari men mana shu jalaquduq tumanida o'zi <laughs> qizimiz jalaquduqlik nimamiz yigitimiz boshqa tumanlik gaplashdik u yerda yarashtirishni rosa juma kunida yarashtirish bo'layotgan kuniga to'g'ri kelibmiz gaplashganimizda ana shu ukamiz aytyapti menga javobimni ber desa beramanda deyapti birinchi turmush o'rtog'imni <laughs> <laughs> javobini bergan bitta bolasi bor ikkinchi turmush o'rtog'ini ikkita bolasi bor javobini beryapti endi achchigusa keyin u qizdan so'ray nima sababdan bunaq deyapsan deb savol bersak meni ota onam yo'q onam olamdan o'tgan xolam tarbiya qilib bergan jon Can onajonim menga bunaqa qilmang aybim bo'lsa ayting desam meni faqat qaynonam menga taziq o'tkazadi meni bunaqa qiladi deb shu narsani bizga aytdi keyinei buni sababini o'rgandik u yerd biz alohida bu oilaga to'xtaldik bola bilan alohida gaplashdik и e, yana bittaga uylansangiz yana bitta farzand ko'rsangiz yana javobimni ber desa yana javobini berasizmi dedik keyin biz buni alohida o'tkazib o'zimiz o'zaro u yerda masalan rasmiy otinoylar bo'ldi ana shu e, tumanda mana shu oila va xotin qizlar bo'lim boshlig'i hammamiz birgalikda tushuntirdik keyin bola tushundi endi to'g'ri biz u tomondagi qaynona bilan ham gaplashdik <laughs> qaynona o'ta pokiza talabchan <laughs> ayol ekan endi bilasizlar haligi nima deydi ozgina hali injiligi ham har bitta qaynonada bo'ladi lekin har bitta qizimiz mana shu qaynonadan ozgina udim olsa kelajakda albatta u ham qaynona bo'ladi shuni mm -hmm. men aytmoqchimanki mana bizda mana shu aynan manzilli bo'lib ishlayotganligimiz hamkorlik tashkilotlar bilan ishlayotganligimiz ayniqsa mana sudlar bilan ajrim yoqasiga kelib qo'yganlar aliment masalasi yoki bo'lmasa uy joy masalasida manzili kirilayotganda o'z natijasini beryapti nimaga masalan uy joy masalasiga boryapmiz aka uka muammosi to'g'rimi xulisa opa bulavoshiday holat ya'ni toru. qizimiz bilan ukasini e? hmm. oilaviy muammo agarda o'shani biz o'z vaqtida bir natijasini yo tushuntirib hmm. o'shani o'shanilan besh sotik uy ikki xona senga yo bo'lmasam ikki sotix uy manavu bir xona uyga senga demasak o'sha oilada albatta bitta oila turmush doirasida jinoyat kelib chiqadi opani farzandiga ham salbiy ta'sir ko'rsatyapti ukani farzandlariga ham salbiy ta'sir ko'rsatyapti bu ukani farzandi ammaga qarab qo'qaman deb qolsa bular tog'oni oldiga borolmaydi meni urib biror narsa qilib qo'ymasin deb psixologlar tomonidan ayniqsa mana shu mahallalarga xotin qizlar faollari ya'ni tashkil etilgan bu bizga eng katta yutug'imiz bo'ldi ayniqsa mana hokim yordamchilari albatta bular mana ijtimoiy masalada juda katta yordam beryapti hozir demak ilgari uchta mas'ul ishlasa mahalla bilan opa hozir demak beshta mas'ul ishlayapti ishtirokchilar mana chiroyli fikrlar bildiryapsizlar men ko'rsatuvni rejalashtirayotganda muhtaram sudyalarimiz bilan ham gaplashdim va qo'ng'iroqda hurmatli sudyamiz aytdilarki protsesdaman qani shu xotin uh, uh, oila va xotin qizlar bo'limlari yaxshi ishlashsayu bizga jarayonlar protseslar qolmasa dedi demak uh, bir uh, sudyamiz bir xulosa gaplarni aytib qo'yadilar marhamat sizga oila tinch bo'larekan jamiyatimiz tinch bo'l bo'ladi va rivojlanadi hao va rivojlanadi <coughs> sababi to'g'ri fikrimni davom ettiryapsiz uh, sababi nima demoqchiman o'sha kichkinagina jamiyatda yurtimizni mana shu andijonda respublikamizni kelajagi katta bo'lyapti ya'ni ular qanday katta bo'lishi bevositai o'sha jamiyatdagi muhitga aloqador xohlaymizmi yo'qmi mana uh, bugungi ko'rsatuvga taklif qilinganimdan juda yam xursand bo'lib o'tiribman sababi mana o'zingiz ham aytib o'tdingiz mohigula opa haqiqatdan mahallada uh, mana shu oila bilan oilaviy ajrimga yaqinlashib qolgan oilalar bilan, bi, bilan alohida shug'ullanishga alohida bo'layotgan e'tibordan juda yam xursand bo'lyapmanki sababi bizga qancha oilaviy bi, ajrim bo'yicha murojaatlar kamay kam shuncha xursandsiz biz shuncha xursandmiz <laughs> sababi bitta oilani ajratsak biz o'zimiz uchun yana bir yetti turdagi nizoni yangitdan yaratib olyapmiz ya'ni bitta oilani ajratdikmi ertasiga ayol kishi keladi bolalarim uchun aliment undirib bering sud и e, o'zim e, moddiy ta'minotga muhtojman deydi uyim yo'q edi uyga kiriting deydi man umumiy mulk orttirgan edik buni bo'lib bering o'z Uz, o'zidan bir biriga bog'liq bog'liq holatda nizo turi ko'payib ketyapti shunga demoqchimanki bugungi mavzu juda yam dolzarb deganligimni sababi mana shu konstitutsiyada alohida bob ajratilibdimi hech qaysi bir soha vakili bu mavzuga befarq tashqaridan qarab turishga haqqi yo'q loqaydlik loqaydlikyo'q iloji yo'q uni befarq turishga sababi yuqorida aytib o'tdim u har bitta oila jamiyati ekanligini unutmasligimiz kerak u jamiyatni qanday yosh avlod katta bo'lyapti ulg'ayyaptimi o'sha jamiyatdagi muhit ta'sir qilishini mana aytib o'tdim o'sha oilada qanchalik mehr bo'lsa er xotin bir biriga bolalar shunday shakllanadiki ha demak ertaga man o'g'il katta bo'lsam onamga shunday muomani ko'rapman man ham ayolim bilan shunday muomalada bo'lishi <laughs> kerak <Şundeyken>. mehr <laughs> kamayib ketyaptida shu narsani bolalarni oldida ham haligi qilish kerak e, nima deydi bir ko'zini oldida bir qandaydir sahnalashtirishimiz kerakki shunday qotib qolsin ularni miyasida endi garchi shu narsaga ligi qilmasak ham er xotin shuni imkonini qilish harakatini qilish kerak nikohdan ajratish bilan bog'liq masalalarni sud muhokamasidi ko'rib chiqayotganimizda bu judayam to'g'ri gap gapirildi bu yerda opalarimiz tomonidan oilaviy kelishmovchiliklar deyilyapti oilaviy kelishmovchilik har bir oilada bo'lishi tabiiy hol uni hech kim haligi inkor etolmaydi opalarimiz yaxshi gapni gapirishdi Uh, ko'p holatlarda sud protseslarda aytishadi mana uh, kuyov tomon aytadi man ayolimni mayli yashardim qachonki mani ota onamni yaxshi hurmat qilsa oila a'zolarimni yaxshi и biz o'zimiz ham aytamiz mana opajonlar yana yaxshi nima qilishdi bular bevosita mahalla bilan ishlashadi shu man iltimos qilgan bo'lardim shu bo'lajak oila qurayotgan ayollarga ham aytsak qizlarga aytsak shu nima demoqchiman de o'sha bir <laughs> begona oilaga kirib boryaptimi avvalo o'sha oila a'zolaridan ya'ni ota onani qaynona qaynotani u yerdagi qaynsingil qaynuka qayn aka bordir <laughs> <laughs> shularni ko'ngliga yo'l topolmadingmi haqiqiy chin baxtga erisha olmaysan deb o'ylayman sababi eri o'zi bilan hamisha uni har qancha vaqti bo'ladi u bilan shug'ullanishga avvalo o'sha oiladagi muhitga moslashish o'ziz ham mana ta'kidlab o'tdingiz ko'p holatlarda ayollarimizni to'g'ri biroz og'irroq bo'lish talab etiladi yangi muhit yangi oila yangi bir dunyoga tushyapti u unga moslashish o'z o'zidan bo'lmaydi chunki qaysidir boshqacha muhitda katta bo'lgan oilada katta bo'lgan qizimiz yangi muhitga o'rganib bo'lguncha unga ozgina vaqt berishni ham bilishimiz kerak hurmatli yurtdoshlar qadrli ishtirokchilar mana sizlarni fikrlaringizni eshitdik takliflaringizni eshitdik menimcha bugungi bu yerda o'tkazgan suhbatlarimiz takliflarimiz hammasi yana o'sha ko'nglimizdagi og'riqli bir holatlar oilalardagi ajrimlarni sonini ko'paytirmaslik uchun mana shu oila buzilishlarini oldini olish uchun bo'ldi albatta hammalariga ishtirok uchun rahmat kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham yana bu mavzuga qaytamiz bizni tilagimiz baxt qo'rg'onlarimiz bo'lgan oilalarimiz hamisha mustahkam bo'lsin azizlar rahmat hammanglarga <imk>